Avtomobil sanoati O'zbekiston iqtisodiyotida yetakchi o'rinni egallaydi. Avtomobil sozlik tarmog'i iqtisodiy, ijtimoiy va ilmiy-texnikaviy taraqqiyotning asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Ma'lumki, bugungi kunda dunyoning ilg'or avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniyalari o'z ishlab chiqarish jarayonlarini raqamlashtirish orqali yuksak natijalarga erishib kelmoqda. O'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati binosida aynan shu yo'nalishlarga bag'ishlangan seminar bo'lib o'tdi. Seminarda O'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati hamda tizim korxonalari jarayonlarini raqamlashtirish borasida amalga oshirilgan ishlar va natijalarga to'xtalib o'tildi. Bu uchrashuvda bir ikkita ko'rib chiqilgan tizimlarni agar to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu tizimlardan biri DMS tizimi deb nomlangan. Bu dealer management system, ya'ni o'zbekchasiga aytganda dealerlarni boshqaruv tizimi. Hammamiz bilamiz, mana Chevrolet brendi asosida sotilayotgan avtomobillarni 90 dan ortiq dealerlik korxonalarimizda bo'ladigan bo'lsa, shu dealerlik korxonasida shu tizimni joriy qilganmizki, mijozlarni avtomobil xarid qilish jarayonlari yanada samarali bo'lsin. Ularni xarid qilish tizimlari, yaratib beradigan qulayliklar, avval avtosalonga kelib xarid qilgan bo'lsangiz, shartnomalarni hozir bizda yangi strategiya asosida yangi platformalarni yaratdik. Ya'ni siz Telegram orqali hozir shartnoma olsangiz bo'ladi. Siz bizani predlojeniyalarimiz orqali shartnoma olasiz bo'ladi va nafaqat shartnoma olasiz va shu shartnomalarga to'lovlarni amalga oshirishingiz jarayonlar qilindi. O'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati tarkibida 30 dan ortiq sanoat korxonalari mavjud bo'lib, bulardan 5 tasi transport vositalarini ishlab chiqarish korxonalari va 25 tasi butlovchi qismlar ishlab chiqarish korxonalari hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 5-oktyabrdagi 679-chi farmoniga muvofiq strategiya doirasida bajarilgan ishlar, ya'ni raqamlashtirish borasida joriy qilingan tizimlar bo'yicha 11 ta loyiha bizaga topshiriq bo'lib tushgan. 11 ta loyihadan bugungi kunga qadar 10 ta loyiha o'z vaqtida muddatdan kechirmasdan bajarildi va bitta loyiha hozirgi kunga bajarib kelmoqda. Jahon tajribasi asosida barcha yirik korxonalarda ERP tizimi joriy qilinib, yuqori natijalarga erishib kelinmoqda. Bizda ham shu maqsadda O'zbekistonda raqamlashtirish borasida ERP tizimini joriy qilish o'zimiz oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Har bir tijorat mijozlar tajribasi asosida yaratilishi korxona uchun eng muhim omillardan biri hisoblanadi. Shu sababdan O'z avtosanoat xalqaro tajribadan kelib chiqib, xizmat ko'rsatish jarayonlarini shakllantirish va mukammallashtirish uchun CRM dasturini joriy qilgan. Ya'ni mijozlar bilan munosabat o'rnatish, har bir mijozga individual yondashish, kerakli ma'lumotlarni taqdim etish bu CRM ning asosiy vazifasi hisoblanadi. Bunda xaridorlar ortiqcha qog'ozbozlikdan qutiladi hamda vaqt tejash imkoniyatiga ega bo'lishadi.